Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Biz ikki opa singil Qo'qon shahri qishloqlaridan birida yashardik. Dadajonim yaxshi ishlar, oyjonim uy bekasi edilar. Xolam esa bizdan bir qishloq narida turardilar. Yakkayu yolg'iz o'g'li Tohirjon akam universitetda o'qirdilar. Bittagina farzandi bor xolam badavlat yashar. Ko'cha bo'yida uzundan-uzun qilib qurilgan dang'illama uyni havas qilmagan odam yo'q edi hisob. Tohir akamning shahardan har kelishi bir bayramdek o'tardi. Xolam juda mag'rur ayol edilar. Xolam bilan pochchamning qarshiligiga qaramay, Tohir akam ham o'qib ham ishlay boshladi. Xolam uy ishlariga yetisha olmay qoldi. Shu asnoda kasalga ham chalinib qoldi. Uylariga uy xizmatchisi olganlarini eshitdik. Turmushidan ajralib 3 bolasi bilan uy joysiz qolgan Zamira chaqqongina ekan. Unga sal chetroqdan 2 xonani ajratib berishdi. Katta o'g'li maktabni bitirgan, qolgan ikkisi o'qirdi. Zamira pishiqqina, ham kelishgan juvon bo'lib, ancha go'zal ayol edi. Oradan 6 oylar o'tib, xolam ancha xasta bo'lib qoldi. Pochchamiz ko'p joylarga qaratdi. Qimmat dorilar topib tuzatishga harakat qilardi. Lekin samarasi uncha ko'rinmasdi. Shunday kunlarning birida xolamni ko'rgani bordik. U pochchamizni o'zgarib qolgani, Zamira ikkisini qadam olishi chakki bo'lib borayotganini bildirdi. Gaplashib qo'ymoqchi bo'lgandik qaytardi. Tohirjon bilsa, o'qishini tashlab qo'yadi deb qo'rqdi. Ko'z ostiga olib qo'ygan qizi borligi, o'sha qiznikiga sovchilikka borish kerakligi, Tohir akam to'yga rozi ekanligini aytdilar. Oyam yana ikki qarindoshimizni olib sovchilikka boradigan bo'ldik. Xolam qarshi tomon roziligini olgandan keyin xursand bo'ldi. Tohir akam kelib, kelinga sirg'a taqib ketdi. Lekin pochchamiz bilan Zamiraning gap-so'zi mahallaga ham yetib borgandi. Endi bu ishlar janjalga aylanib borar. Zamira xolam bilan isbot talab qilib tortishardi. Kuz fasli bo'lgani sabab ko'chaga chiqarib qo'yishni ilojini qilolmas, yig'idan bo'shamasdi. Pochcham qaysar inson bo'lgani sabab ham yurak yutib dashnom bera olmasdi. Xolam shu kuni yetmagandek, oldida mutxish ayriliq borligidan bexabar, to'yga tayyorgarlikni to'xtatmasdi. Shu orada kelini va o'g'li uchun olgan oltin buyumlar yo'qolib qoldi. Katta janjaldan xolam xushini yo'qotdi. Zamira esa meni isbotsiz o'g'riga chiqarganing, eringa o'ynash qilib, tuhmat qilganing uchun hali senga ko'p o'yinlar ko'rsatmasam, otimni boshqa qo'yaman deb qichqirardi. Qarindoshlar qo'shni oraga tushib tinchitishga harakat qilishdi. Oradan kunlar o'tdi. Kelin Tohir akamni kutardi. Kelin ko'ylak tanlash uchun kelishi kerak edi. Yo'lga chiqib, Qamchiq dovonidan tushayotganda, Sho'rlik Tohir akam ikki do'sti bilan avtohalokatga uchraganini xabari kelganda, karaxt bo'lib qoldim. Bu dahshatni qanday kallamga sig'dirishni bilmasdim. To mayitni olib kelishguncha, xolam adoyi tamom bo'ldi. O'sha kuni qishloqda qiyomat bo'ldi. Shu qadar odam yig'ildiki, yig'lamagan odamni ko'rmadik. Bu dahshatni tasvirlab berishga tilim ojiz. Ta'ziya ham o'tdi. Xolaginam adoyi tamom bo'ldi. Yolg'izgina Tohir akamning mutxish taqdiri xolamni larzaga solgandi. Xolamning fe'li g'alati bo'lib qoldi. Go'yoki hamma narsaga farqsizdek bo'lib qolgani Zamiraga qo'l keldi shekilli, ko'p narsa oshkora bo'lib qolgandi. O'g'lining qabri sovmay, pochchamiz qayergadir shaharga ishga ketib qoldi. Ortidan Zamirani ham chaqirib oldi. Endi xolam Sho'rlik hayhotdek uyda yolg'iz qoldi. Tez-tez xabar olib turdik. Uning yuragida og'riq paydo bo'lgandan keyin yonida albatta birov bo'lishi kerak edi. Pochchamizning esa daragi yo'q. Hech kim qayerdaligini bilmaydi. Kunlarni birida borsam, o'sha Tohir akamga unashtirilgan qiz onasi bilan ko'rgani kelishgan ekan. Xolam qizni quchoqlab zor-zor yig'lardi. Yerlarga men ko'milsam bo'lmasmidi?
Tohirim bilan Tohir Zuhro bo'lib yursang bo'lmasmidi? Chalajon kirib kelganda ham atrofidan aylanib, dardini olib men ketardim-u. Armonda qoldim qizim, armonda. O'zimni tuta olmay qon qaqshab yig'ladim. Kechgacha o'tirgan mehmonlar ketishga chog'lanishdi. Shunda xolam qizni yuborgisi kelmay ancha yig'ladi. Xolamni zo'r bazor tinchitib, yonida yotib qoldim. U umuman uxlamadi. O'g'lini rasmiga qarab, u bilan xuddi tirik odamdek gaplashib chiqdi. Yoshligini esladi. Bo'lib o'tgan voqealarni esladi. Alla aytdi. Allasini eshitib, chiday olmay ayvonga chiqdim. Yurakni ezuvchi allalarni aytib tong ottirgan onaizor xolaginamga ertalab bir piyola choyni zo'rlab ichirdim. Tashlab ketishga ko'zim qiymay noiloj ketdim. Ishga bormasam bo'lmasdi. Men ishga ketsam pochcham kelibdi. Nima gap so'z o'tganini bilolmadik. Ammo tushga borib, tez yordam kelib xolamni olib ketibdi. Tezlik bilan kasalxonaga bordim. Kardiologiya bo'limida yotgan ekan. Faqat tinchlik kerak deb kiritishmadi. 4-chi kuni kirib ko'rishga erishdim. Ko'z ostilari qorayib, rangi bir ahvolda, lablari ham atay bo'yalgandek ko'm-ko'k bo'lib qolibdi. Xolamni tanib bo'lmas darajada o'zgarganini ko'rib, yuragim orqaga tortib ketdi. Shu bechora xolam kasaldan chiqmadi. Sochlari qordek oppoq bo'lib qoldi. Malakdek go'zal ayol ko'z o'ngimda so'lib borayotganidan pochchamdan shu darajada nafratlanardimki, u esa parvoyi balak, esiga tushganda bir kelib ketar, xayoli o'sha xotinda edi. Kunlar ketidan oylar o'tdi. Butun qishloqda shu oilaning gap-so'zlari tinmasdi. Bir kuni pochchamiz Zamira bilan kelibdi-yu, biz bilmay qolibmiz. Orada nimadandir janjal chiqibdi. Shunda Zamira, "Sen hali qarab tur, o'g'limni to'yini sening uyingda o'tkazaman. Unda qabringda o't ulon o'sib yotgan bo'ladi", debdi. Ishdan kelib borsam, xolam dod deb yig'lab o'tiribdi. Oyimni chaqirib keldim. Dorisini ichirib uxlatib qo'ydik. Keyin bilsak, o'sha yo'qolgan tillolar orasidagi baldoq bilan uzuklardan birini Zamira taqib kelgan ekan. Keliniga atalgan tillalarni ko'rib, xolam chiday olmay qarg'ashga tushibdi. Pochcham esa Zamiraning tarafini olibdi. Borgan sari ziddiyatlar kuchayib bordi. Gap-so'z ko'paydi. Kulganlar qancha, joni achiganlar qancha va tomoshabinlar qancha bo'ldi. Oxiri navbatdagi janjalda xolamning yuragi ushlab qolib bizni tark etdi. To'satdan o'tirgan joyida vafot etdi deb pochcham dod soldi. Lekin ta'ziya kuni yo'q, Zamira hukmron bo'ldi. U bilan hech kim salom alik qilmas. Ammo yo'l yo'riqni u bera boshladi. Xolamning 7-si bo'layotgan kuni kimdir Zamiraga bir nima dedi shekilli, u shang'illadi. "Bo'ldi bas. O'ldi xolalaring. Daf bo'l baring. Endi darvozadan bittang ham kirmaysan. Men haqli, nikohli xotini bo'laman. Tamom." Yoshi ulug' ayollar qarg'ab chiqib keta boshlashdi. Shunda bir qariya tog'amiz tik turgan joyda fotihaga qo'l ko'tardi. Hamma taqqa to'xtadi va hammasi qo'lini fotihaga ochdi. "Ey yaratgan egam, hammasini ko'rib bilib turguvchisan. Jiyanlarim shu murtadni qo'lida xor bo'ldi. Sen oxiratini xor qilmagin. Mol davlat hirsi bilan ko'zi ko'r, qulog'i kar bo'lib qolgan bu ikki bandangni ajrini o'zingga soldim. Kuyov bilan Zamirani o'zingga soldim. Duoibad qildim" deb darvozadan chiqdi. Shu yerda turgan yosh o'qari unga ergashib chiqib ketdi. Xolamning 40 o'tmay Zamirani olib kelib nikoh o'qitib oldi. Endi u darvozadan birorta inson kirib chiqqanini ko'rmadik. Xolamning 40 kuni domla 2 kishini ergashtirib tilovat qilib chiqibdi. Guldek oila parokanda bo'ldi, parchalandi. Ko'p gap-so'zlar tarqalib, natijada Zamira va eri el orasida nafratga yo'liqdi. Asta-asta xolamning yaqinlari ham, biz ham hammasiga qo'l siltab taqdirga tan bera boshladik. Kimdir Zamirani qarg'adi, kimdir pochchamizni.
asta-asta gap-so'zlar kamayib, go'yoki odamlar unutgandek bo'ldi. Zamira o'sha uyning bekasiga aylandi. O'g'lini uylantirish harakatiga tushdi. Hech qancha o'tmay to'y qildi. To'yda kuyov-navkar yo'q hisobi edi. Zamira tomondan kelgan 3 yigit va 5-6 xotin u erkak bilan to'y ham o'tdi. Shundan keyin Zamira uyqusizlik kasaliga yo'liqdi. Ko'zini yumdim degandan xolam kelib bo'g'ishni boshlarkan, ko'p joylarga borishib davo izlashdi. Ammo foydasi bo'lmadi. Borgan sari uyqusizlikdan ko'zlari ichiga botib, ozib-tozib ketdi. O'ziga o'zi gapirib, g'alati qiliqlar qila boshladi. Aftidan aqldan oza boshlagandi. Shunday kunlarning birida kelini bilan janjallashganini eshitdik. Yangi kelinchak otasinikiga ketib qoldi. Shundan keyin 1-2 oy vaqt o'tib, saharga yaqin gumburlagan vahimali ovozdan qo'ni-qo'shnilar uyg'onib ko'chaga chiqishdi. Xolamning uyi otash ichida yonardi. Uyning shiferi to'sinlari bilan birgalikda tomorqa o'rtasida yotar, vahimali yong'in avjli tusda o'z ishini qilardi. Qanday qilib bunday yong'in chiqqani sababini hech kim bila olmadi. O't o'chiruvchilar uydan olib chiqqan 2 jasad Zamira bilan pochchamizniki ekanini bildik. Biz jasadni ko'rmadik, ammo ko'rganlar vahimaga tushib, yoqa ushlashib, astag'firulloh, tavba, ona bolani uvoli urdi deyishardi. Kelin yaxshiyam otasinikida ekan. Zamiraning 3 bolasi ham omon qolishdi. Qaltirab, tili kalimaga kelmay qolgan bolalarni uchastka vakili bilan oqsoqol olib ketishdi. 2 murtani Damaskka yuklashib olib ketishdi. Onam bilan xolamning qabriga ziyoratga bordik. Tilovatdan keyin onam yig'i aralash so'zlay boshladi. Jigarim, joyingda tinch yotibsanmi? Eringni ne ahvolga tushganini ko'rdingmi? Bekafan ketishdi ikkalasi. Doktorlar tekshirib bo'lishgach, ortidan boradigan odam bo'lmaganidan qayoqqadir ko'mib qo'yishibdi. Kim qilmagay, kim tortmagay degani rost ekanda. Ammo men bundan xursand bo'lmadim, suyunmadim, faqat qo'rqdim. Odamzod bir ishni qilishdan oldin oxirini albatta o'ylashi kerakligini, yomonlikning jazosi muqarrar ekanligini bildim.